Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Mana bitta штамповка darvozani sepib olganmiz. High-tech fasondagi штамповка darvozamiz. Disklari 1.3likda bo'lgan. Profillari oldiga turib 1.7 metrlarga нержавейка ni o'rniga qora краска dan foydalanganmiz. O'ta go'zal, ideal darajada chiqqan darvozamiz. Laklari ham uch qatordan sepilgan. Ko'rib baho beringlar. Magnitlarga ham qora краска lardan sepilgan. Xudo xohlasa, bu darvozamizni ham o'z egalariga ertaga chiroyli qilib topshirib, o'rnatib beramiz. Kimga shunaqangi sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. 12 ta viloyatga доставка xizmatlarimiz bor.